Ya'ni Abdulvahobiy nima degani? Muhammad ibn Abdulvahob degan kishi o'tgan. Bu kishi o'sha Usmoniy xilofatiga tashqi dushmanning qurolli askariy, hali aytdik-ku bundan oldingi savolda. Askariy, siyosiy, iqtisodiy xuruji bilan birga ichkaridan ideologik xurujga xizmat qilgan odamlar. Xalifalik tushunchasini o'sha Muhammad ibn Abdulvahobning tushunchasi asosida qurilgan davlatga nisbatan aytiladi. Saroy mullalari bular. Saroy uchun turibdi. Men hozir Hanafilikni maqtarkanman. Qaysi saroyga xizmat qilgan bo'laman? Salafilik butun dunyoga tekinga tarqatiladi hozir. Dunyoda eng ko'p tarqatilayotgan kitob salafilik kitobi. Ko'z ochish kerak. Tekinga tarqatiladi. Kimdir berdi unga. Bilaman kim berganligini. Buni missionerlar berdi bularga. Missionerlik tashkilotlari birinchi bo'lib odamlarni islomdan voz kechib xristian bo'l demaydi. İslam'dan vazgeçip Hristiyan bol diye almaydı. Değil mi? Çünkü adam İslam'dan birden vazgeçmeydi. İslam'dan vazgeçişlik için birinci, İslam'dan vazgeçiş için. Hristiyan buluşluk için, Nasranilikke kiriş için birinci, dahri buluş gerek. Yaxshi. O'zi salafiylik bilan vahobiylik o'rtasida nima farq bor? Bularga bu nomlarni ahli sunna qo'ymagan, o'zi qo'yib olgan-ku. Umumiy ma'noda shu savol. To'g'ri. Vahobiylik degan masalani aslan o'zlariga o'zlari qo'yib olmagan. Buni o'sha Muxtorni, Durrul Muxtorni sohiblari yozishgan. Imom Haskafiylar yozgan. Hoshiyasida keltirgan. Zamonamizning xavorijlari Abdulvahobiylar degan. U kishi qo'ygan. Ya'ni Abdulvahobiy nima degani? Muhammad ibn Abdulvahob degan kishi o'tgan. Bu kishi o'sha Usmoniy xilofatiga tashqi dushmanning qurolli askariy, hali aytdik-ku bundan oldingi savolda. Askariy, siyosiy, iqtisodiy xuruji bilan birga ichkaridan ideologik xurujga xizmat qilgan odamlar. O'zi bilgan bilmaganligi bizga qorong'u. Biz ularga yaxshi gumon qilamiz. Eng yaxshi gumonimiz shu, musulmon bo'lgan. Qilayotgan ijtihodini haq deb o'ylagan. Vaholanki, masalaning tagini, mohiyatini ko'rsa, ular islom ummatining birligiga, himoyasiga qo'yilgan qo'rg'onlarni sindirishgan. Qo'rg'on nima edi? Usul edi. Usul fiqh, usul aqida edi. Mana shu aqidaga qarshi ular yangi fikrlarni ko'tarib olib chiqib, yangi gaplarni gapirishgan. Va ularni bu yangi gaplari Usmoniy xilofatiga emas, Usmoniy xilofatiga qarshi toifalarni qiziqtirgan. Ular aytganki, bu masalalarda to'xtaylar degan. Shu odamlar bilan gaplashaylik deyishgan, ko'rishishgan, gaplashishgan. Va ularga o'zlari buyruq bermagan. Yo'naltirishgan qarasa fikrlari bor. Hozir men sizga bir narsa aytaman. Facebook algoritm asosida ishlaydi. YouTube algoritm asosida ishlaydi. Algoritm asosida. Qanaqa ishlaydi? U o'ta xavfli. Hozir aytsam telefonni tashlab yuborasiz. Ishlatmaysiz. Asli o'ta xavfli bu algoritmlar. Ben bir joyda nimadir Marokko haqida gap ketdi-da, u o'rtog'im bilan ketyapti. Marokko. Marokko'da bir musulmon bola bor. Badr Hari degan. Badr Hari. Bu anu bir setkada urushadiganlarning dunyo chempioni. Musulmon bola. Uni qiladigan ishi haqida gap emas. Badr Harini gapirdim. Badr Hari degan bola bor, musulmon bola, undamda dedim. Keyin nimagadir shunda YouTube'ga kirdim o'zim. YouTube'ga bitta kirsam menga Badr Harini taklif qilyapti YouTube. Qoyil misiz? Men eshitishyapti demak. 3 telefon. Yo, internetda turibdi. Masalan, YouTube'ni bitta ochsangiz sizga anaqa taklif qiladi. Mana buni ko'r, mana senga ko'r deyapti. Hozir gapirding o'g'li demoqchi. Ha, sen Badr Hariga qiziqyapsan-u, mana senga Badr Hari deyapti. Algoritm ishlashini qara. Google'da ovozli narsa qidirsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Demak, bizni ovozimizni bular yozib algoritm ishlayapti. Badr Harini
Menge takdim kılıyaptı. Trump saylovları da, Trump bundan aldığı saylovları da. Rusya'nın hackerları katta skandal oldu bu. Rusya'nın hackerları 345 milyon reklama tarqatışken. 345 milyon dana reklama. Bu ne demek yani? Amerika'nın kaç halı var? 342 milyon atrafında halısı var. Amerika ahalısından köp reklama tarqatılgan. Bu reklama oddiy reklama emas bu. Bu reklama siz bir narsaga qararkansiz, masalan, kolaga har doim ko'zingiz tushadi. Ko'chaga chiqsangiz ham ko'zingiz tushadi, uyga tushsangiz ham, telefonni yoqsangiz ham, hamma joyda kola cho'vradi ko'zingizga. Shunga pul tikishadi ular. Oyog'ingiz tagiga qarasam kola, avtobusga chiqsangiz ham kola, kola kola kola, hamma yoq kola bo'laveradi. Nima uchun qilinadi buni? Insonda orqada hafiza bor, orqa miyada. U hafiza buni qayd qilaveradi o'zi. Yozaveradi. Ichkarida miyada yozilaveradi. Chanqagan paytingizda birinchi bo'lib o'sha gap chiqadi sizga. Kola ich. Chunki to'lgan joy kola, boshqa gap yo'q edi. Shuning uchun birinchi qaror bilan kola olib ichib qo'yasiz, zararligini bilasiz. Lekin ichib qo'yasiz. Nimaga? Algoritm bilan ishlayapti odamlar. 345 million reklama tarqatishdi va Facebook. Mana shunga o'xshagan savollarga biz algoritmik ishlaymiz, tasodifiy chiqaramiz. Siz xohlagan narsani sizga tasodifiy chiqaradi. Siz blogger bo'lsangiz, blogger. Siz bloggerlik haqida nimandir Google'dan poisk qilsangiz, Facebook'da sizga kameralar taqdim qilishadi. Mana kamera sotib oldi deydi. Blogger sizda. Sizni biladi kim nimaligingizni. Mana shunaqa deganida keyin bitta ofis qo'lga tushdi. Ofisga 40 ta odam o'tkazib qo'ygan Facebook. 40 ta odam o'tirib olgan saylov arafasi. 50 million Facebook'dagi profillarni shaxsiy ma'lumotlari ularga berilgan. Facebook ularga bergan. Mening kimligimni, nima bilan qiziqishligimni, menga nima yoqishligi, hammasini qo'yamiz-ku, nimaga like bosayotganingizga turibdi. Sizning kimligingizni sizdan oldin bilishadi o'sha ular. 50 million odamni nimaga qiziqishligi, istoriya, hamma narsasini berishgan 40 ta odam o'tirib olib ularni. 50 million odamga Trumpni qarshisiga saylovda kimni saylashligini algoritmik bahona bilan o'zlari taqdim qilishgan. Qo'lga tushdi bu. 2015-yilmi shunaqa edi. Qidiringlar, Zuckerberg bazasi qochgan o'sha yili. Keyin Trumpni majbur olib kelib, o'zini ana Silicon Valley'si bor, olib borib uzrlarini so'radi. Buni nima uchun aytayapman? U YouTube bu internet chiqmasdan oldin buni shaxsan qilishgan, shaxsan. Qarayapti, o'rganyapti Muhammad ibn Abdul Vahhab. Kim bu odam? İbn Taymiyye'nin kitaplarını sevip okuydu. Ha, İbn Taymiyye'den ne çıkaramız? İbn Taymiyye'de özünün davurları da İslam ümmetinin içi de. İhtilafki sebep bugün masalalar var. Ha, bunun makul mu? Makul. Yollayımız, yöneltiremiz. İndi ve koyu bir işe de bargen cahaya geçe, bara uğradı. Bunların manfaatıge, hizmet kıgünge kadar. Bunu aldı ki Muhammed İbn İsmail İbn Saud. Dost bugün, yan bayan yürüşken. Bunisi siyosatni, unisi ideologiyani. Targ'ibotchisi bo'lgan. Bularga Usmoniy xilofatini yiqitish davrida Fransiya, Angliya demak hujum qilgan. O'sha hujum qilgan paytida sizlar yordamga kelmasanglar bo'ldi. Sizlar o'zingizlar davlat quringlar. Arabsizlar, Qur'on arab, payg'ambar arab tilida gaplashgan. Nima qilasizlar turklarga bo'ysunib? Degan ideologiyani tarqatishgan, buni yidirishgan. Hozirgacha uni yeb turibdi. Salafiylik tushunchasini o'sha Muhammad ibn Abdul Vahhabning tushunchasi asosida qurilgan davlatga nisbatan aytiladi. O'zlari buni inkor qilmasdi boshida. Keyinchalik bularning qilgan hodisa voqealari islom ummatiga bergan zararlari oqibatida nomdan bular biroz chekinib qoldi. Vahobiylik nomini o'zlari Ibn Bas rahimahulloh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Nahnul Vahabiyyun degen. Allah'a hamd aytamiz Vahabiylardan ikenligimizge degen. Ular bunu doğru dedi. Yani şeyh, allame, ahirgi zaman müştehidi deyişedi. Muhammed ibn Abdülahab'ın. Ve halen ki o kişi otaları tamamından inkar kılıngen, akaları tamamından inkar kılıngen, davrıda ulamalar tamamından cüde katta raddiyelerge sebep bugen. İmam Haskafiler bularını havariç zamanımız havariçlere degen. Çünkü Osmanlı hilafatı karşı çıkan bular.
Mekke-i Mukarrama'nın Haliç'ini doğru rağı bularga alıp verilgen. Senge şu, fakat aralaşma deyişken. Hop buladı deyişken, hazır geçe geliş yaptı. Ben bu geplerini köp geper oraya yapman, iş kılıp umrağa borsam, beni kama koyması oldu. Lekin hakikatte ayetçimiz gereği. Bu, yani saray müllesi degen gapni varu, birinci rakamdaki şular. Salafilik saray mülleleri. Çünkü uşa hazır, kadımda 100 yıl, 120 yıl, 150 yıl bulup bulmagan devletinin himayesi üçün gene salafilik targ'ibotu, teşvikatı kılınadı. Uşa üçün gene halas. İslam ümmetine fayda yok. Bunlar bir cahayını fatih kıyanı yok. Bunlar bir cahayı İslam ümmetine manfaatını getirgeni yok. Fakat ve fakat siyasi Saud ailesinin uşa tahtta oturuşligiga hizmet kılıyatken ideoloji. Başka yap yok. Nima bilan kelishdi? Kuburi, müşrik, bular Maturidi adashgan. Nimaga Maturidilikka sakrashaveradi? Çünkü Usmoniy xilofati Maturidi bo'lgan. Maqsad shu. Usmoniy xilofati Maturidi bo'lgan. Agar Maturidilik haq deyilsa, Muhammad ibn Abdul Vahhab xavorij degan bo'ladi ular o'zlari. O'shani demaslik uchun nima qilib bo'lsa ham, yolg'on tarjima bo'lsa ham, tuhmat bo'lsa ham, Maturidilikni yomonlashaveradi. 1971 yıldan bu yog'ida Maturidilik haqida asar yozgan har bitta odamning asari qo'llab-quvvatlanadi Saudiyada. Ilmiy ish qilsangiz doktor bo'lish berishadi. Ilmiy ish qiling borib, doktorlik berishadi. Hammasidan oldin sizni o'tkazishadi. Nimaga? Chunki Maturidilikni yomonlash oqibatda turibdi bular. Saroy mullalari bular. Saroy uchun turibdi. Men hozir Hanafiylikni maqtarkanman. Qaysi saroyga xizmat qilgan bo'laman? Saroy Hanafiylikni bizda qabul qilmaydiki, saroy davlat dunyoviyki. To'g'rimi? Diniy emas. Qaysi bizni saroyda O'zbekistonni saroyida misol uchun Hanafiylik haqida amal bor? Yo'q unaqa. Xalqning e'tiqodi, amali Maturidiylik, Hanafiylik ustida davom etyapmiz. Biz xalqimizni, millatimizni o'ylab gapiryapmiz buni. Ertaga masalan Hanafiylikka hamma qarshi chiqsa ham biz bunu başımızda kotarıp Hanafiylik hak deyip duruyoruz. Maturidiylikke eğer siyasi manada hücum bulsayam, biz mecburumuz, hicret kılamız Maturidiyliğinin himayesi için. Bizde sarayın mutlaka alakası yok. Sarayının büyürtmesine hem alakası yok. Biz büyürtme kabul kımayız. Biz dindar adamımız, Müslümanımız, bizde kegen adamlarla ne deyimiz? Dinimiz ne yapıyoruz? Lekin Salafiylikni gapirayotganlar, Saud ailesi dini asaslar üstüge kurup gapiradi. Muhammad ibn Abdul Vahhab'ni davlatning ideologiya deyishadi. Ideologiya ya'ni o'sha odamning ideologiyasidan keldi. Qanday qilib endi bitta davlatni yiqitib yuborishadi? Maturidiylik haq desa davlat yiqilish kerak. Haq bo'lsa javob ber deyish kerak. Ajdodlaring nimaga qarshi chiqdi deyish kerak. Nimaga Madinada 300 ta musulmonni o'ldirishdi bular? O'ldirishgan. Endi biz nimaga ularni salafi deymiz? Salafi bilan salaf o'rtasidagi farq. Biz o'zi salafga ergashamiz u. Nimaga bugun salafi deymiz? Bular o'zlariga qo'yib oldi salafilikni. Vahobiylik o'zini oqlamadi nom o'laroq. Biz salafga ergashamiz deyishdi-da, biz salafiyimiz deyishdi. Salafga ergashuvchilarimiz deyishdi. Salafga ergashuvchilarimiz deganda ulamolar aytdiki, "Yo'q, sizlar soxtasizlar" deyishdi. Qaysi masalada salafga ergashyaptilar? Aqida masalasida kimga ergashyaptilar? İbn Taymiyye rahimahullohga. İbn Taymiyye salaf mı? Yok. Lekin İbn Taymiyye salafga ergashamiz degan gap bilan ko'p mashhurlar. O'sha gap da'vo xolos. Ben keçe sizler bilen yaplaştım mı? Kim bilen yaplaştım? Keçe sizler kırdı mılar? Mutezileler. Mutezileler. Kur'an'a en doğru biz ergeçemiz deydi. Mutezileler. Sünnetke en doğru biz ergeçemiz deydi. Bizning yorumuz Kitabullah, Sünnet-i Resulillah, Salaf fahmi deydi. Mutezile idi. Ve bunlar şu dava bilen devlet kuruşken. Şu dava bilen devlet kuruşken. Harun al-Rashid'nin oğlu Ma'mun tahtke kegen peyti de onun ideologları mutezileler bugün. Onlar köndürgen Ma'mun'u özünün fikri gel. Ve tamamıyla repressiya katagan başlangan ahlı sünnetine. Buna kengi dünya meselelerde Beytül Hikmet dünyaya cüde katta açılış.
uyg'onishni taqdim qilganda ahli sunnaning boshiga katta balo yog'ilgan. Ahli sunna juda qattiq qiynoq, tazyiq, quvg'inga uchragan. Qanchalar qatl qilingan shu mutazilaning davlatga ega bo'lishlik yo'nalishida. Salafiylar, Allohning kitobiga ergashamiz, sunnati Rasulullohga ergashamiz, salafning fahmiga ergashamiz deb davlat qurib olishgan. Davo masalasida mutazilalar bilan usul ma'nosida bir xil. Bir xil. Ya'ni aqidada mutazilalar bilan bir xil demoqchi emasman. Metodologiya bir xil, metod bir xil. Qur'onga ergashamiz, sunnatga ergashamiz, salaf fahmiga ergashamiz, davlat quramiz. Sunnatga ergashamiz, Qur'onga ergashamiz, salaf fahmiga ergashamiz, halishda davlatimiz bor. Va shu asosda harakat butun dunyoga tarqatadi. Mutazila davlat taxtiga o'tirgandan keyin o'sha haliga Davudga o'xshagan odamlar Ma'munni boshini aylantirganlar. Islom diyorlarining barcha madrasalariga o'zlarining mudarrislarini jo'natishgan. Mutazilalik butun dunyoga tarqatilgan. Siyosiy bosim bilan. Ularga dastak berilgan. Shunaqa qilingan. Salafiylik butun dunyoga tekinga tarqatiladi hozir. Dünyada en köp tarqatılayotgan kitap salafiylik kitabı. Ko'z ochish kerak. Tekinga tarqatiladi. En katta finans ularga qilinadi. Davlat turishligi uchun. Esdan chiqarmang, din uchun emas. Davlat, orqadagi davlat mustahkam turishlik uchun ideologiya tarqatilishi kerak. Ideologiya to'xtasa davlat sinadi. Hozir bular chiqib, Maturidiylik haq desin, Saudiya chiqib, bo'ldi, Saudiya degan gap yo'qoladi. Yana qaytadi eski holiga. Qaytish kerak. Chunki Saud oilasi Maturidiylikni tanqid qilaroq qurilgan. Ular maqtagan kuni ketdi ular. Saudiyada o'qiyotgan bolalar Maturidiylik haq desin. Yoniga so'z o'yini qilmasdan to'g'ridan-to'g'ri Maturidiylik haq desin, o'qishdan haydaladi. Siyosat shu. Saroy mullasi kim ekan? Bular. Bular saroy mullasi. O'shaning uchun birinchi bo'lib gapiryapti. Saroy mullasallar deb o'zlariga gap kelib qolmasligi uchun. Endi mutlaq hammasini yo'ldan adashgan qop-qora vampir tishidan qon oqib turgan demaymiz. Ular ham birodarlarimiz. Ular ham musulmon. Faqat bizga zulm qilishyapti. Indamasdan o'zlarining ishini qilsa yaxshi edi. Ular chiqib olib, birinchi suhbat shu Maturidiylik bilan Imom Buxoriy aqidasi o'rtasidagi farq. O'zbek bola Madinada 7 yil o'qib birinchi ko'chaga chiqib dars qilyapti. Darsman shu. Nima kerak bor buni? Ha, o'sha Saudiyadagi siyosatning ta'siri bu, saroyning ta'siri. Majbur o'sha saroydan yegan, shu gap uchun yegan. Shu gap uchun doktorlik olgan. Endi uni tashqariga ham targ'ib qilishlik uni go'yoki vojibasi. Xato. Xato gap. Maturidiylik ahli sunna val jamoani aqida masalasidagi suyanchig'i. Maturidiylikni inkor qilgan odam ancha narsadan mahrum bo'ladi. Nima uchun soxta salafiylik deydi? Salafga ergashaman degan da'vo hammani qutqaradimi? Yo'q. Masalan, men salafning fahmiga ergashaman degan gap bilan meni gapimga endi hamma ergashi kerakmi? Yo'q. Men salafga ergashaman degan gapimni isbotlab berishim kerak. Isbotlab berishim kerak. Salafga ergashaman degan masalalarini oling, barchasi Ibn Taymiyada to'xtayapti bulardik. Ibn Taymiyadan u yoqqa o'tmaydi. Bitta ikkita tariqa o'tadi. Usmon Dorimiyga o'tadi. Masalan, Usmon Dorimiy, ikkita Usmon Dorimiy bor. Bittasi mujassima bo'lgan. Aynan o'sha mujassimaning fikr doiralari Ibn Taymiyaga ta'sir qilgan. Ibn Taymiyani qilgan xizmatlari beqiyos. U kishini nasroniylarga, botiniylarga, bir qancha toifalarga qarshi harakatlari, mujodalalari islom ummati tan oladi. Alloh rahmat qilsin deydi. Lekin Usmon Dorimiyning fikrlaridan ta'sirlanib, Ash'ariylarga qilgan raddiyalari oqibatida Ibn Taymiyaga ko'p ta'na yetgan. Ko'p mahkama qozilar o'qigan. Qozilar olib kelib, o'tkizishib, mahkama qilishgan u kishi. Tavba qilmasa qamashgan. 5,5 yilmi, 6 yil o'tirgan. 30 yil mobaynida 2 yil kiradi, chiqadi, 6 oy qamaladi, chiqadi, 1 yil kiradi, chiqadi. Qamalaverib, chiqaverib, qamalaverib, chiqaverib. Mana shu masalalar bilan. Ummatning ittifoqiga xilof ishlarni gapirgani uchun asosan Ash'ariylarga
gapirgani uchun Abu Hamid al-G'azoliy rahimahullohga gapirganda yoqasidan ushlashgan, urmoqchi bo'lishgan. Endi Imom G'azoliyga gapirasan deyishgan. Fahriddin Roziyga to'xtamay, qayerda kalom ilmi haqida gap kelsa, Fahriddin Roziyga hujum. Imom Juvayniyga hujum. Shunaqa qilgan. Ko'rsangiz, boshidan bismillah deb Tammatul kitab degan birorta kitobi yo'q Ibn Taymiyani, faqat Mu'tazilalarga raddiya bergan. Unaqa kitob yo'q. Lekin Ar-Raddu ala Ta'sis degan kitobi bor, tamomila Fahriddin Roziyga raddiya. Fahriddin Roziyni kitobi bor, Ta'sisut Ta'sis degan. Yoki Asasut Ta'sis degan. Yoki Asasut Taqdis, kitob nomi turli xil kelgan bizga. Mana shu kitobga raddiya yozgan. Fahriddin Roziy kim? Ash'arilarning mutaakhir ulamolaridan. Ash'arilarga raddiya bergan. Kalom ilmiga kirmaymiz deb faqat kalom ilmiga kirib ketib qolgan. Bugungilar ham o'shandan ta'sirlarini yuribdi. Birortalari, qaytib aytaman, birortalari Maturidiy va Ash'arilarning kitoblarini o'zlari o'qib, kitobi sunnatga solishtirib xulosa chiqargan emas bugungilarning birortasi. Hammasi u ularga taqdim qilingan o'sha saroyning, salafiylik saroyining taqdim qilingan iqtiboslarning ustiga doktorlik qilishgan. Boshqa gap yo'q. Men buni boshqa uslublarda ham ko'rdim. Ateistlar bilan bahs qilamiz. Ha? Ateistlar sizga Oysha onamiz haqidagi hadisni, Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anha haqlaridagi hadisni yoki bu tuyaning bavli haqidagi hadislarni tashlashib, mana sizlarni dininglarda deydi. Shunda savol bering. Sen shu hadislarni o'zing İmam Buxoriyni o'qib, tugatib, ichidan xulosa qilib topib, buni boshqa narsaga solishtirib, mana deb taqdim qilyapsanmi yoki kimdir senga berdimi buni? Kimdir berdi unga? Bilaman kim berganligini. Buni missionerlar berdi bularga. Missionerlik tashkilotlari birinchi bo'lib odamlarni islomdan voz kechib xristian bo'l demaydi. Islomdan voz kechib xristian bo'l deya olmaydi. Nimaga? Çünkü adam İslam'dan birden vazgeçmeydi. İslam'dan vazgeçişlik için birinci, İslam'dan vazgeçiş için. Hristiyan buluşluk için, Nasraniylikke kiriş için birinci, dahri buluş gerek. İslam'dan vazgeçkenden keyin, adamların İslam'da şubha kılıp, şubhali meselelerini tarikata uğurup, adamını İslam'dan vazgeçirgenlerden keyin, keyin aytishadi, adam dinsiz yürüyüşü keyin. Bana sanki yaxşı din, muhabbet dini, Şavkat dini deyip Nasraniylikni takdim kılışadı. Bana şu urunuşlar, şunga okşagan meseleler salafiler yem kuduşuna kakılıyken. İmam Maturidi haklarında kitaplarını okumaya. Hatır cemberin okumaya. Yine bir afsuslu tamamı var, biz de okumaya gelmez. Kim var biz içimizde kitap tahtını okuyan? Okuşumuz gerek. Okuşumuz gerek. Biz kitabı tavhidini okuşumuz gerek. Tavilat-ı Ahl-ı Sünnet'ni görüşümüz gerek. Her bitti meselede tafsirge müracaat kılıyapsız, imamsız. Bir mesele robaro geldi mi, hop İbn-i Kesir'ni koruyun, hop Taberi'ni koruyun. Uşa meselede İmam Maturidi ne dediler, korup koyun. Kitap alıp, defter alıp yazıp koyun. Bu meselede İmam Maturidi bunu dedi dedin. Yazın halki kovlege okşap, arka miyengizge keledi o. Saklanadı o. Bu da kovle bile toldurmasını gerek. İmam Maturidi bile toldurmuş gerek. Ertaga bir odam savol berganda tiq qilib chiqadi oldingizga. Ravi chiqadi, kimligi chiqadi, nima degani chiqadi. O'qishimiz kerak. Nima uchun? Biz dinimizni ya'ni himoya qilishimiz uchun. Himoyaga asl din muhtoj emas, biz muhtojmiz. O'sha muhtojligimizda dinimizni o'rganishimiz kerak. Soxta salafi deyapmiz. Salafiman degani uchun Salafi, agar salafga ergashish ma'nosida bo'lsa, haqiqiy salafi manman. Salafga ergashish ma'nosida men ongli ravishda rivoyatni sahih tariqasi bilan aynan salafga ergashyapman. Qaysi masalada gaplashmoqchisan men bilan? Kel gaplashamiz. Qaysi masalada? Sizlardan bir necha bor suhbat qildik, yozib ko'rsatdik. Har bitta masalani, bular ko'tarayotgan har bitta masalani keltirsin. Fis zamanı keltirsin, aynı Allah'ını keltirsin. Yat kelimesini keltirsin. Yok ki fikhi meselelerde amini cahri ayçiş
Abu Hanifeye itibar bergen degen gaplarını keltirsin. Keltirsin. Nima bo'lsa keltirsin. Gaplashamiz. Og'nidov işte kitobi sunnat bilan gaplashamiz. Salafni fahm bilan gaplashamiz. Haqiqiy salafga biz deyishimiz. İmam Maturidi salafning eng yaqin imomlaridan. Tug'ilishlari 2-chi asrning o'rtalariga to'g'ri keladi. 3-chi asrning boshlariga to'g'ri keladi. 248-yil taxminiy, bu hech kim tasdiq qilmagan. Vafotlari aniq. 333'te vafot etganlar. İbn Taymiya 7 asr keyingi inson. Qana qilib salaf kelgashyapti ular? Masalalarni aytdim men, nom-nom gapirdim. Mana bu masalada İbn Taymiya mana bu gapni gapirganlar. Bu gapning salafdan bitta ham fahmi yo'q. Mana bu masalada İmam Maturidiy bu gapni gapirganlar. Bu gapni Muhammad ibn Muqotildan olganlar. Muhammad ibn Muqotil Abu Muhammad Yus Muhammad Hasan Shayboniydan olgan. U kishi Abu Hanifadan, u kishi Hammad ibn Sulaymondan, u kishi Nahaiydan, u kishi Alqamadan, u kishi Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'uddan olgan. Mana biz salafga biz degashyapmiz bu masalada. Dedim, isbotini keltirdim, javob yo'q. Javob bermaslik uchun bular boshqa mavzuga o'tyapti. Yangi mavzu. Oldingi mavzu to'xtadi, ketdi, tugadi. To'xta, oldingi mavzuga javob ber. Salafga biz degashyapmiz. Ular haqida yana o'sha ilmiy bahslarda dalillarni keltirishimiz kerak. Bizni ota-bobolarimiz undoq degan bilan kifoyalanmasligimiz kerak. Bizni ota-bobolarimiz bu masalada indamagan, indamagandan keyin bu joiz deb ketmasligimiz kerak. Bu usul emas. Bu qoida emas. Bu zavobit emas, qat'iyot emas bu. Din din o'zining maslagida usul asoslari bilan oyoqda turadi. Alloh taolo muhofaza qilaman degan, mana shu asos ulamolarning zimmasida. Uni amalga oshirishimiz kerak. Endi mihrobda haqiqatda 100% hamma chiqib olib raddiya beraverish ham to'g'ri emas. Maydonda ixtilofga solish mumkin bo'lgan masalalarni ilmiy asosini yoritib qo'yishimiz kerak. Raful yadayn masalasi ko'tarilyapti. Masjidda odamlar raful yadayn qilyapti. Imomsiz chiqasiz. 40 minut vaqtingiz bor. Raful yadayn masalasida jumhur ha raful yadayn qilishligini aytadi. Xo'p, dalillari mana. Hanafilar raful yadaynni hadislarini biladi. Faqat ular aytadiki, bu nasx bo'lgan deydi. Nasx bo'lgan eng oxirgi rivoyat mana Abdulloh ibn Mas'uddan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu nabiy alayhi salatu vasallamni eng ko'p lozim tutgan odam. Bu kishining oxirgi rivoyatlarida raful yadayn faqat boshida bor xolos. Endi masalaning ilmiy tomoni bu. Do'stlarim, birodarlarim. Bugun biz O'zbekistonda yashayapmiz. Islomni hamma to'la to'kis bilmaydi. Hozir siz jumhurga amal qilaman deb raful yadayn qilyapsiz. Xo'p, dalili bor, gap yo'q. Lekin atrofingizda bir qancha johil odam sizni yoqingizdan ushlaydi. İlmiy asosda Hanafilar raful yadayn qilmayaptimi? Ha, ularning ham ilmiy bor. Hadisi bor, dalili bor, quvvatli balki. Men Hanafiman, raful yadayn qilmayman. Chunki dalilim quvvatli, ongli ravishda yashayapman. Lekin uka, birodarim, do'stim, sen ummatni birligini xohlaysan? Raful yadayn sunnat amal. Sunnat amal. Qilmasang namoz fosit bo'lmaydi. Lekin buni qilganingdan keyin yoningdagi do'sting senga nafrat qilyapti, u seni ko'chaga olib chiqib urmoqchi. Bu harom amal bu. Musulmon odam, musulmon odam zakiy bo'ladi deb bunaqa asosda odamlarning ongini ochishimiz kerak. Mazhab faqat bitta Hanafilik qolganlari zaif degan masalani gapirmasligimiz kerak. Ha, zaiflik, marjuh, rojih masalasi ilmiy masala. Uni o'zaro ilmiy doirada gapiraverasiz. Ulamolarning gapiga ko'ra ilmiy doirada gap bo'laveradi u. Ular ham o'zini biz marjuh degan masalasini rojih ko'rsata olaydi. To'rtta mazhabni shuning uchun qabul qilgan ulamolar. Lekin biz millatga buni bu jihatlarini tushuntirishimiz kerak. Bu taraflarini to'g'ri tushuntirishimiz kerak.